Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bizda muhim xabar. Umra tadbirlarini tashkil etgan 4 ta mas'uliyati cheklangan jamiyat ogohlantirildi. Bittasining litsenziyasi to'xtatildi. Xabaringiz bor, ijtimoiy tarmoqlarda Panorama Airways xususiy aviakompaniyasining parvozlari kechikishi natijasida ziyoratchilarning aeroportda qolib ketishi va tur operatorlar tomonidan umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazishda ziyoratchilarga noqulaylik yuzaga kelganligi haqida xabarlar tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan Turizm qo'mitasi izoh berdi. Unga ko'ra, qo'mita tomonidan mazkur holat o'rganilib, natijasi bo'yicha tegishli qonuniy choralar ko'rilgan. Hozirgi vaqtda Five Star Travel mas'uliyati cheklangan jamiyat, Maryam Travel Agents mas'uliyati cheklangan jamiyat, Mahbub Tour mas'uliyati cheklangan jamiyat, Ramazon Travel sayohat mas'uliyati cheklangan jamiyatlar yuzaga kelgan holat bo'yicha qat'iy ogohlantirildi. Shuni aytishimiz joizki, Hurma Travel Umra mas'uliyati cheklangan jamiyat umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazishga doir litsenziyasiz mazkur faoliyat bilan shug'ullanganligi uchun 10 kun muddatga tashkilotning litsenziyasi to'xtatilgan.